Aytgancha, Samir aka, dugonamni ham chaqirdim. Yigiti bilan keladi. Компашка bo'lib o'tiramiz, xo'p? Ha, bemalol kelaversin. Rahmat. Jon. Ana kelishdi. Voy, o'rtoqjon, qalaysiz? Assalomu alaykum. O'rtoqjon, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Yaxshi. Yo, come on. Ha, rahmat, kelib. Yo. Sizlar tanishmisizlar? Ha, yo'q, e, birinchi marta ko'rishim bu odamni. Yaxshimisiz? Kechaja oila muqaddas deyotgandingiz, boja. Shu gap shu yerda qolsin, a, boja. Marhamat, o'tiringlar. Right on the beat. Tanishganimdan xursandman. Tanishinglar, bular mani yigitim Shahruz aka. Surrendered and gave up. Boja, ismingiz jismingizga to'g'ri kelmayapti. Endi sizlar tanishinglar, bular mani yigitim Samir aka. Ismingiz rosa размер ingiz ekan, boja. O'zingizga tushibdi. Samirchik. Uzr so'rab kech qoldik. Shahruz akam hozirgina Dubaydan uchib keldilar. O'zi aslida Dubayda yashaydilar. Dubayda ham. Qaynota olib bergan uyi Dubay deysizmi, boja? Samir aka ham aslida Istanbulda yashaydilar. Shunaqami? Siz ham Istanbul debgansiz, boja. Mani Shahruz akam vrachlar. 2 yil Germaniyada malaka oshirib kelganlar. Yaqinda Toshkentda shaxsiy ikkita uchta klinikalarini ochyaptilar. Kasb hunar kollejida vrachlik fakulteti bormi, boja? Bor ekan. Samir akam bo'lsa biznesmenlar. Ikkita zavodlari ham bor. Hammasiga o'zlari erishganlar. Yaqinda uchinchisini ham quradilar. Yomonmi? Zavodda kira qilasizmi, boja? Qarang, siz vrach ekansiz. Mana shu boshim og'rib turadi-da. Shu nimadanikin, a? Ha. Manimcha, g'amingiz ikkita. Aytgancha, mani Shohruz akam BMWda yuradilar. Hozir ham BMWda keldik. BMWni olib kelganingizdan qaynotani xabari bormi? Lekin bo'lishi kerak-da. Samir akada ham BMW bor, lekin rosa kamtarlarda. Shuning uchun hozir Nexus 3 da yuradilar. Kibrni sindirish uchun kira ham qilib turar a. Mani Shohruz akam tilla uzuk, braslet olib kelibdilar. Tanla dedilar, o'zim ham shokka tushib qoldim. Boja, yana kredit oldingizmi? Voy, ko'rinyapti-yu. Sizga ham olib beraman, jon. Nima xafa bo'lib? Samirchik. Страховка, boja. Chiroyli chiqdinglar kadr. Menga ham tashlab berasizmi? Обязательно. Assalomu alaykum. Menga barbeku bor a? O'shandan bitta. Ish qilib pulingiz bormi, boja? Sizniki to'xtamayapti akasida. Keyin bitta. Man sizlarni bekorga rasmga oldimmi? To'laysizda. Yaxshi o'tiribsizlarmi, aka? Rahmat. Sizlar счёт inglarni to'lab qo'yishdi. Kim to'ladi? Mana kassadan oldin. Boja, orqada qaynotamiz turibdi. Mariomi? Boja, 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 boja.